Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz baxt restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Gulsada opamni 45 yoshlari, qolaversa qizlari Gulsada oyni 12 yoshlari muchallar bilan tabriklaymiz. Barcha sovg'alar Gulsada opamizni mehribon jiyanlari Zarina opa, Umid opa, Aziz akam, Majnun opa, Mehrangiz opa bilan, qolaversa Lazza akam, Nuriddin akam, Shavkat akam nomlaridan birgalikda qutlab qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland qadrdonlar barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom, barchangizni baxt va tarbishdan tilar saroyida ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, bugungi kechamizning haqiqiy qirollari bo'lmas, bugungi kechamizning sunnat to'y bolachalarimizga albatta uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bitmas, tuganmas baxt tilagan holda davramizga bugungi kechamizning haqiqiy qirolichasi bo'lmas Gulzada opamlarni va ularning qizlari Gulshoda oilani davra markaziga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsalar bitta guldurast qarsaklar bilan birgalikda marhamat. Assalomu alaykum. Gulzada opa, agar shu yerda bo'lsalar xurshid akamni ham shu yerga chorlab qoladim, turmush o'rtog'lardan. Agar mumkin bo'lsa marhamat xurshid aka. Assalomu alaykum. Keling, davraga kelib oling, Gulzada opa, keling. Bugun aynan sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga Gulzada opa bir-biridan mehribon joni jigarlaringiz, jiyanlaringiz bo'lmas Zarina opamlar, Umid opam, Azbek akam, Majnun akam, Majnun oila nomlaridan, qolaversa Mehrangiz oila, yana bir jiyanlaringiz Naziz akamlar, Nuriddin akam va albatta Shavkat akam nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki jiyanlaringiz murojaat qildilarki, yaqinda bizlarni xolajonimizni xonadonlar katta shodiyona, katta bayram. Ham qizlarni muchal to'ylari 12 yoshlarini qarshi olmoqdalar. Shu bilan bir qatorda bizlarni bamsoli farishta xolajonimiz, xolaversa pochajonimiz katta savobli ishga qo'l urganlar. Ajoyib bo'lgan farzandlarni chaqirib sunnat to'ylarni o'tkazib bermoqdalar. Albatta xohlardiki, xolajonimizni tavallud ayollari 45 yoshlarini qarshi olmoqdalar. Bizlarni nafaqat xolamiz, balki ikkinchi onajonimiz bo'lgan joni jigarimizga eng chiroyli gullardan olib kelasiz deganlar. Aynan siz uchun barcha yuqorida ta'kidlagan jiyanlaringiz nomidan chiroyli gullarimiz bor. Bitta guldurast qarsaklar sadosi chiqmasa. Albatta, Gulzada opa, ajoyib bo'lgan kunda sizlar mavoliya bo'lsa, mana shu gullar kabi siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Albatta, xurshid akam bilan birgalikda qo'shaqlanib, birgalikda chiroyli o'qib, zamonlar qiling. Fazlilarga birgalikda boshim qosh bo'lib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas. Kecha man jiyanlaringiz bilan bir marta gaplashib chiqsam, akalar, opalar, xolajoningizga nima deb qo'yadi? Qanaqa savollar topshiramiz desa, biz uchun qadrdan qadri baland bo'lgan, biz uchun hurmatlari cheksiz bo'lgan xolajonimizga agar topa olsangiz dunyoning eng aziz sovg'asini keltirib beradi. Bugungi xohlardiki xolajonimni umrlari uzoq bo'lsin, hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Juda yaxshi ko'radigan xolajonimizni tavallud ayyomlari, albatta aynan siz uchun dunyodagi nafaqat eng aziz, balki eng aziz va muqaddas sovg'alardan biri bo'lgan, milodiy 611-yilda nozil bo'lgan, ismi Farhon, laqabi Majid bo'lgan, tili arabiy tilda nozil bo'lgan oyi Ramazon oyi, nozil bo'lgan kecha Qadr kechasi bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlarni aynan siz uchun keltirganmiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa guldurast qarsaklar sadosida opa, bir-biridan ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar muborak bo'lsin. Har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversin. Har doim eng muhimi sog'u salomat bo'ling. Qaysi harakat qildingiz jiyanlaringiz, nima qilsakki xolajonimizni xursand qilsak, nima qilsakki xolajonimizni kayfiyatlarini ko'tara olsak, nimagaki hammamizga bir-birimizdan ortiq yaxshi ko'radilar, hammamizga faqat chiroyli muomala qiladilar, biz hammamiz xolamizni yaxshi ko'ramizda. Umringizni so'nggigacha g'amlar eshik qoqmasin, qayg'u hasad qidirsa-da uyingizni topmasin, ostonangiz xatlab o'tsin mehr ila muhabbat, sizga doim hamroh bo'lsin sog'lik, tinchlik, baxt, omad.
Ushbu hudda tilaklar ummon bir olam. Unda yo'q aslo g'am, tashvish, alam. Dunyodagi tilaklar bo'lganida ham jam. Siz uchun baribir u tilaklar jam. Qonlar oqligini tilaymiz sizga. Qonlar pokligini tilaymiz sizga. Dunyoda jamiki yaxshi tilak bor. Baribir sizga tilaymiz sizga. Albatta shu bo'lganlaringiz holat jiyalaringiz nomidan guldur asxasiklar bilan birgalikda qabul qilib olasiz. Qolaversa qo'shaloq bayramlar ekan bugun qizingizni ham ya'ni bittagina malikachamiz bo'lgan Gulshoda oyni ham 12 yoshlar ham o'tchaladi ekan. Gulshodaga albatta uzoq umr, sog'lik, salomatlik bitmasligiga mazbaxt tilaymiz. Kelajakda shunday baxtga erishsinlarki dunyoning eng baxtli insonlari Gulshodaga havas ko'zi bilan qarab yursinlar. Birinchi galda hayajonlanib dadajonlarga xizmat qilishdan charchamasinlar. Kelajakda yaxshi baholarga o'qib, yaxshi institutlarda, universitetlarda o'qib, xalqimiz, vatanimiz bayrog'ini yuqori cho'qqilarga ko'taradigan yoshlardan bo'lsinlar. Albatta, keling davramizga ajoyib bo'lgan ayiqchalarni taklif qilamiz. Nimagaki tug'ilgan kun sohibasi uchun chiroyli sovg'alarimiz, marhamat, guldur asxasiga sada-sada qabul qilinglar. Shamchiroqchilarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nimadir kamlashdi va aynan sizlar uchun chiroyli tortlarimiz bor. Keling, mana shamchiroqchilarni yoqib beraman. Endi Gulshodoy Gulnaz opa bilan birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilamiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu davrga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Albatta, keling endi va birinchi galda hurmat va ehtirom bilan mikrofonni qo'shdagi sizga bersam, qizingizga chiqadigan tilaklarni, turmush o'rtog'ingizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni bajondir sizlar kutib qolamiz. Marhamat. Rahmat. Rahmat chiroyli tilaklar, mutlaq olqishlar bilan hazratlar, rahmat chiroyli tilaklar, sog'lom salomat bo'ling, yaxshi tilaklar. Qanday o'zingizga ham hamroh bo'lib yursa, albatta endi shunday chiroyli bayram olamlarda davom ettiramiz. Marhamat, davramizga jiyanlaringizni tanlab qaysi tilaklarga beraman. Bunyoddin Kenjayevni davramatingizga chorlab qolsak, aynan siz uchun chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarni birgalikda tinglasak, shu bilan bir qatorda albatta fotograflarga iltimos qilardim, chiroyli ham rasmlarga olib qo'ysinlar, ham istalikka qoladi, qolaversa tarixiy g'alabalarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, galdagi navbat Bunyoddin Kenjayevga, shu bilan bir qatorda galdagi navbatni chiroyli fotosessiyaga beramiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga. Kelinglar davraga, aziz mehmonlar, akayu ukalar, opa singillar, davraga kelinglar, ne qadrdonlar, bugun Gulzoda opam tug'ilgan kuni, davraga kelinglar, ne qadrdonlar, bugun Gulzoda opam tug'ilgan kuni, tabriklaymiz, tug'ilgan kuningiz opam shirin, baxtli Oh,
Thank you.